Assalamu alaikum aziz muhlis. Rus estradasi yulduzi Yuri Shatunov vafot etdi. Bugun 23-iyun kuni Laskovy May guruhi solisti 1990-yillarda hit bo'lgan qo'shiqlar muallifi Yuri Shatunov vafot etdi. Bu haqida Zvezda telekanali uning menejeriga tayanib xabar berdi. Yuri Shatunov 48 yoshda edi. Telekanal ma'lumotlariga ko'ra, uning o'limiga yurak xuruji sabab bo'lgan. Xonanda Domodedovo shifoxonasiga olib ketilayotganda tez yordam mashinasida vafot etdi. Yuri Vasilyevich Shatunov 1973-yil 6-sentyabr kuni tavallud topgan. Uning "Ты помнишь", "Вспомни май", "Седая ночь", "Не молчи", "Я верю" kabi bir qator albomlari chiqqan.